Jahon chempioni o'g'illar, tanib qo'yinglar. Surxondaryo farzandi. O'zimizni Qashqadaryo farzandi. Qamashi Qorabog'dan mashhur Osiyo chempioni 3 marta, 1 marta Grand Prix g'olibi Botir Polvon. Bularni zoti Milliy gvardiya hisobidan bir toy 500 ming so'm zoti bor. Bularga o'sha zamna polvon qaraydi. Daqqa boring, ey achchiroq chilga chiqib polvon. Polvonni zotini bering. Ashka polvon qarang, Yahya Imomov, Botir polvon. Gvar to'yxonadan 500 ming so'm. 200 ming so'm zot aytganman. Necha olayam? Akele bana kapı bul yaptı da falan kapı bul yaptı bana doğru için neyle itta çırak şeyi kıyget ver çünkü para kıldık başka kıldık da kola zamanı Yahya falanla çıktı nasip olsa anlama ki aldığımız gibi bir kip gittin hadi anlama ki Hamdan polvon. Sherzod polvon. Aytdingizmi, aytdingizmi? Ya bo'l, bo'l, tushundim. Ashka polvon, ey, o'zingiz joyingizga olib o'tiring. Ashka polvon. Voy o'shaqa. Sherzod polvon shu turur mayli mayli keyin o'zim aytaman nima qilasan abdi Manzur polvon keyin Ey, kısa buldum. Git bana oradaki. Ota bir eke. Nişan ota bir eke. Örtüp gittin aldınız ki. Bu oldu. Ok gibi yaptı. Bak ver mi? Oğaylar, o palolar, bir çeke içine ötüp nima qilaylik, hurmatni bilaylik. Iltimos. Ha, iltimos, o palolar, hurmatni bilaylik. O'zi sizlar uchun to'y qilyapmiz-ku. Zot olsin, zo'r bo'lsin bu. Sal aqroq o'tinglar, nima? Zo'r bo'lay, xudo xolosi. Yaxshi palon bilan Qashqadaryo olib qolaman. Vada, vada. Yangi edi. Erkak bitta gapiradi. Ochkalarni ko'ramiz, tan qanday bo'lar ekan. Hech kim ochmaydi. To'g'ri tushuninglar faqat. Bo'ldi, aka. Ey, Nishon Otabek aka. Anvar akani xizmatdoshi. Otabek aka, bir kelib keting. Bo'lishtiraring, bo'ladi. Ke, Xorazmdan. Umar polvon. Qozondan Zohid polvon. Xudo qoningni bersin. To'yxonadan 500 ming so'm. Bekzod polvonni oldiga bor. Abdurahmon aka. Dehqonobod Abdurahmon aka. Bir keling oldimga. Endi va'da va'da. Endi to'g'ri tushuninglar endi. Kechiktilar endi. Bos! İkele. Bir kanabot, Abdurrahman aka, bir kep gitin. Thank you.
Mana halol. Omadini bersin. Og'aynilar. Og'aynilar. Omadini bersin. Omad sizga. Surxondaryolik Yahyo Imomov halol g'alaba qozondi. Yo'q, qor yo'q-ku. Kim? Yahyo kim? Origa men qo'y olsang. Yo, endi Rustamjon, siz to'ydigasiz, ukamisiz. Siz nima aytiring? Og'aynilar. Ertaga olishamiz, Rustam birinchi. Hay, hay, hay. Rustamjon aka olishasizmi? Olsam. Og'aynilar. Milliy gvardiyani nomidan bir to'y 500 ming so'm pulda jahon chempioni Surxondaryo farzandi Yahyo Imomov O'zbekiston farzandi O'zbekiston ori uchun ketilgan olishgan balaga bir qarsa bo'lsin to'yda olib keling. To'yda olib keling. Shahzod to'yda olib kel. 500 ming bir to'yini ber. Nima? Abdupalon qara. Yahyo polvonimiz omadini ber. Yo, Yahyo polvonni to'yi keldi. Mana. Oling. Mana shu tuyg'alar aka. Bitta syomka qilinglar shu polvon bilan shu. Mana orqangdan syomka. Bu yerda kim qara? Omadini ber. Ey hoja aka. Ey hoja aka, nima bo'ldi? Mana omadini bersin. Yahyo polvonni zoti ketdi. Do'stlar.